Ammo hamma ketyapti va bir joyga ketyapti. Endi bizga o'rgatadiki, sen mana shu vaqtincha dunyoda qanday holatda ketishligidan qat'iy nazar bu yerda emas, o'sha boradigan joyingni obod qilishligini o'ylanib tur deydi. Chunki bu vaqtincha. Dunyo ko'payib ketsa ham aytish kerak, bu vaqtincha deb. Kambag'al bo'lib ketsa ham aytish kerak, bu vaqtincha. Nima bo'lsa vaqtincha hammasi. Va haqiqatda ham biz shu muvaqqat dunyoda yashab turibmiz. Ammo bu berilingan hayot ne'matini imtihon ekan, har bir jabhasini, har bir daqiqasini, soniyasini g'animat bo'lib yashamoq kerak. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin. Vassalatu vassalamu ala ashrafil mursalin. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Muhtaram azizlar, Alloh azza va jalla siz va bizlarni bu dunyoga